Usta. Nima, aka? Bobur, tinchlikmi? Uyimizga qarzini so'rab keladigan bo'lgan odamlar. Oladigan joyim bor edi, telefon ko'tarmayapti aka. Telefonni ko'tarmayapti. Yer tagidan bo'lsa ham top. Tushundingmi? Bor, borib kel. To'xtada. Sen hozir ko'ngli bo'shlik qilib bormaysan. Yur, birga boramiz. Mana shu, aka. Sardor. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling, aka. Sardor uydan? Akam chiqib ketgandilar. E, chaqiraver, uyda-ku, ko'p gapirma. Yo'q, rostdan chiqib ketganlar. Telefon qil. Tinchlikmi o'zi, aka? Qarzi bor, telefonni ham ko'tarmay, ishxonasida ham yo'q. Alo. Bu yoqqa ber. Alo. Boburman. Ha, o'chirib qo'y, qayt chiq. Kim ekan, bolam? Menga qara, man sani Sardorda o'rtoqman, tushundingmi? Akang ko'rishga kelganman. Assalomu alaykum, onajon. Vaalaykum assalom. Keling. Kimsiz? Sardor ko'rishga kelgan, onajon. Kim bo'lasiz Sardorga? O'rtog'i bilan, ona. Sardorni hamma jo'rasini taniyman. Yo sizdan ham qarzi bormi? Ha? Yo'q, ey onajon, qanaqa qarz? Sardor oyoq singaniga ko'rishga kelgandim. Lekin sizni ko'rmaganman-da. Feruz taniysizmi? Ha, Feruzjon Sardorning do'sti, har doim xabar olib turadi. Yaxshi bola. Boshiga tashvish tushdida shu bolam bechorani. Hamma jo'ralari ketib qoldi. Feruz baraka topsin, yaxshi bola. Endi onajon, erkak kishi bir yiqilib bir turadi-da. O'sha payt kim haqiqiy, kim soxtaligi bilinib qoladi. O'g'lingiz dunyodagi eng kuchli inson. Xudo xohlasa yaxshi kunlaringiz ham keladi, qarzlaringizdan ham qutulasiz. Faqat siz ungacha sog'ligingizni yo'qotib qo'ymang. Yaxshi kunlaringiz kelganda sog'ligingiz bo'lmay qolsa, u ham tatmaydi. Ilohim aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling. Rahmat, bolam. Charchamang. Rahmat. Nimaga unaqa qilding? Xavotirlanib chiqqanlarga onajonimiz ko'z oldimga keldi, akajon. Onani begonasi bo'lmasga, aka. Katta bo'lib qolsan. Umrimda birinchi marta san bilan faxrlanib ketdim. Молодец.